Man ismim Bobur, Bobur Akilxanov. Men O'zbekistonda tug'ilib o'sganman. IT bilan shug'ullanib kelayotganimga 23 yil bo'ldi. Ipodromdan narsalar olardim, askiga borib sotardim. Menga shu narsalar qiziq edi. Ota-onam meni pul sarflab chet elga yuborishdi. 2000-yilda Google endi paydo bo'lgan portal edi. Motivatsiyalarni men ingliz tili kitoblardan olardim. Pavel Durovni kimdir eshitganmi? Telegramni asoschisi. Bu ko'tarilib ketdi. Men pastga tushib ketdim. Qarzim yopilgandan keyin o'zimni bilasizmi, shunaqa yengil his qildimki, yana xayolimga keldi. O, endi hayotim davom etsa bo'ladi. Meni tajribali odam deb ko'rish boshlashdi. Men o'zimni aqlli bola deb hech qachon hisoblamagan. Juda boy, juda mashhur odamlarni uyida 5 mingtadan 20 mingtagacha kiyimi bor ekan. Men gapni ochiq blokchain nimaligini o'sha paytda tushunmasdim. Assalomu alaykum. Hurmatli o'quvchilar, hurmatli ustozlar. Xo'p. Bugun bizga mehmonimiz kelganlar. Ko'pchiliklaringiz ko'rgansizlar, YouTube'lardan u kishining proyektlarini, reklamalarini ko'p ko'rgansizlar. O'zlari o'zbekistonlik asli, hozirda chet elda kattagina bizneslari bor. IT bo'yicha biznesmen, investor Bobur Akilxanov. Assalomu alaykum. Men uyalib ketdim bunaqa kutib olasizlar deb o'ylamagan edim. Rahmat kattakon. Men ismim Bobur, Bobur Akilxanov. Men O'zbekistonda tug'ilib o'sganman. Rakat mahalladan IT bilan shug'ullanaman. IT bilan shug'ullanib kelayotganimga 23 yil bo'ldi. IT ga qiziqish 97-yilda paydo bo'lgan. U paytda sizlar yo'q edinglar. Google ham yo'q edi, YouTube ham yo'q edi, Facebook ham yo'q edi, VKontakte ham, Telegram ham yo'q edi. Internet O'zbekistonda yo'q desam aytsam bo'ladi. Maktabda o'qigan bo'laman. Undan oldin maktab qiziqishlarim qanaqa edi? Ipodrom hozir bilmayman, bormi yo'qmi? Ipodromdan narsalar olardim, askiga borib sotardim. Menga shu narsalar qiziq edi. Borib bitta blok Lavis jivachkalar bor edi o'sha paytda. Askiga borib sotganman shtuchni. Shunaqa narsalardan shug'ullanganman. Moykalarda ham ishlaganman. Menga bu narsa qiziq edi. 98-97-yilda odamlar texnologiya rivojlanyapti deb menga aytish boshlaganlar. U paytda shunaqa kompyuterlar bor edi, hozir sizlar bilmaysizlar, Hewlett Packard, Apple Macintosh deyilardi. Apple deyilmasdi, Apple Macintosh, IBM va hokazo. Kompyuter oldilar uyga, internet yo'q edi. Internet nimaligini bilmasdik. Keyin internet sekin keldi, 98-yilda uladilar. Birinchi marta internetga ulanganimda hozir sizlar aytishingiz mumkin internet sekin deb. Men adashmasam 20 minut kutganman bitta varro paydo bo'lishiga, Yahoo ga kirgan edim. Bitta paydo bo'lishiga bir 20 minut kutganmanda. Shunaqa menda shunaqa ruhlanganmanki, chunki qanaqadir qattandir menga ingliz tilida informatsiya keldi, qanaqadir yengillik ko'rdim-da. Menga juda ham qiziq bo'ldi. Juda qiziq bo'ldi.
Xullas, vaqt o'tgandan keyin men tushundimki, menga shu internet texnologiyalari umuman texnologiya qiziq. Lekin u paytda kompyuter bilan ishlaydigan odamlarni bilasizmi qanaqa deb hisoblashardi. A kompyuterchikmisan, a printerimni ula bergan, kompyuterimni to'g'ila bergan degan fikr bo'lardi-da. Kompyuterchik bo'lsa shunaqa tuzatadigan, remont qiladigan odam deb fikrlashardi. Og'aynalarim kimdir yurist bo'lib ketdi, ekonomist va hokazo. Men esa IT'de rivojlanaman deb ketdim. Endi shunaqa imkoniyatim bor ekanki, u paytda ota-onam meni pul sarflab chet elga yuborishdi. Avstraliyaga. Avstraliyaga keldim. Avstraliyada ham texnologiya rivojlanmagan edi. 2000-yilda Google endi paydo bo'lgan portal edi. Endi paydo bo'lgan, juda kichkina edi. 2000-yilda u paytda Yahoo'ni ishlatardik. Alta Vista degan proyektlarni ishlatardik. Qidirish kerak bo'lsa, u bu narsani. Universitetga kirdim. Universitetda texnologiya bo'yicha o'qish boshladim. Boshladik. 4 yil davomida o'qidim universitetda. Qiyin bo'ldi. Rostini aytaman, 2 marta ekzamendan yiqilganman. 3-chi marta yiqilsang, qayta boramiz deyishgan. O'shanga o'qishga harakat qildim. Bitta o'zim o'tirib harakat qildim va hokazo. Motivatsiyalarni men ingliz tili kitoblaridan olardim. O'qirdim. Richard Branson to'g'risida, Steve Jobs to'g'risida o'qirdim. Lekin u odamlar men uchun boshqa galaktikadan edi. U Amerikada tug'ilib o'sgan odamlar, boshqacha hayot ko'rgan. O'qirdimda qanaqasi buni bunaqa ko'tarildi deb harom qolardim. Universitetni bitirganimdan keyin men menga shunaqa g'oya keldiki, universitetdagi og'aynilarimni bitta portalga qo'yib, bitta joyga qo'yib, aloqa bo'lish kerak deganman. Endi bu Instagram yo'q paytda, Facebook yo'q paytda, TikTok yo'q paytda. Bitta joyga qo'yish kerak. Lekin qanaqa bo'lishini hech tushuna olmasdim. Qanaqa bo'lish kerak ekan. Keyin Facebook paydo bo'ldi. Facebookni ko'rib qoldim. Borib men aytdim, shunaqa narsani Avstraliyada qilaman dedim-da, borib investitsiya topdim. Yosh bo'laman. 20 yosh bo'lsam kerak o'sha paytda. Borib investitsiya topdim. Og'aynalarimni yig'dim-da, endi bu loyihani tuzish kerak. Avstraliyada programmist olish juda ham qimmat edi. Dasturchi olish juda qimmat. Nima qilganman? O'zbekistonga telefon qilganman-da, og'aynalarimga, odamga menga dasturchi topib bering deganman. Bitta rus bolani topganmiz, Konstantin degan bola. Men aytganman, men shunaqa loyiha tuzmoqchiman. U aytgan menga yana 6 ta 7 ta odam kerak degan. Yig'ganmiz. Endi qarang, 2005-yil. Shu Avstraliyadagi loyihani O'zbekistonda qilish boshlaganmiz. Dunyoda 3-chi bo'lib ijtimoiy tarmoq tuzganman. 3-chi Facebookga o'xshagan. Facebook bo'lgan, keyin xitoyliklar bo'lgan, xitoyliklar va angliyalar men bo'lganman. Endi qilib ko'rdim, o'xshamadi. Nega o'xshamadi? Chunki Facebook juda tez rivojlanib ketdi va hokazo hokazo. Imkoniyatim bo'lganidiki, Pavel Durovni kimdir eshitganmi? Telegramni asoschisi. Pavel Durov bilan biz gaplashganmiz, u paytda men o'ylaganman, xo'p, Avstraliyada o'xshamagan bo'lsa, SNG davlatlarida qilish kerak buni deb xayolimga kelgan. SNG da endi Rossiya katta bo'lgani uchun Rossiyada qilaman deb harakat qildim. Sal kelishmovchiliklar bo'ldi. Endi qarang, hozir Pavel Durov 20 milliard dollarlik состояниесі бар. Пулы бар, 20 миллиард доллар. Мен ол билан гаплашып жүргенімде, бу менге оқшаган, силерге оқшаган простой бала еді. Ғоясы бар,
Rossiyada qilyapti. Xullas kelisha olmay qolganmiz. Bir ikkita narsalar bo'lgan, kelisha olmay qoldik. Kelisha olmay qoldik-da, bu ko'tarilib ketdi. Men pastga tushib ketdim. Nimaga desa, meni ham xuddi shunaqa g'oyam bor edi. Men ham qimotchi bo'lganman, Facebookga o'xshagan. Avstraliyada harakat qildi, Facebook Avstraliyaga kelib bizni buzib qo'ydi. Rossiyada harakat qildim. Rossiyada qilaman dedim-da, Pavel Durov bilan kelisha olmay qoldik. Birikta kelishmovchilik bo'lib qoldi. Bu ko'tarilib ketdi, men pastga tushib ketdim. Endi nima? Yoshman-da. Men bu tushkunlik nimaligini, depressiya nimaligini bilmayman. Men o'zimni ingliz tilida bilasizlarmi? Azgina bo'lsam, loser deb hisobladim. Loser deganda ano yutqizadi, shunaqa yutqizib qo'ygan odam deb o'zimni hisobladim. O'zbekistonga qaytib, uyda o'tirib nima qilganman? O'sha paytda Apple telefonlar bo'lmagan, Nokia bo'lardi, Tetris o'ynab o'tirardim. O'tirardim, uyda o'tirardim. Ota-onam uyga, xonaga kirishardi, nima qilsan? O'tiribman. Nima uchun? Endi men yutqizib qo'ydim-da. Shunaqa sarmoyalar olib keldim, o'xshamadi, harakat qildim, o'xshamadi. 6 oy o'tirgandan keyin odamlar kelganlar deytganlar, "O'g'lim, sen yoshsan. Hayoting davom etyapti. Yo sen hozir shunaqa o'tirib, vaqtingni bekorga qizib qo'yasan, yoki turib, borib harakat qilgin." Endi men odamga aytganman, shunaqa harakat qildim, o'xshamadi. Sen bir marta harakat qilding dedi. Bir marta o'xshamadi. Men keyin aytganmanki, "Ada, hozir Avstraliyaga qaytsam, menda qarzlarim ko'p. Ofisdan qarzim bor, xodimlarimga qarzim bor va hokazo. Qanaqasi beraman? Qarangki, men muammodan qochganman. Yosh bo'lganman, bilmaganman, muammodan qochganman." Xullas, vaqt o'tib turib o'zimni yig'ib oldim-da, odam eshitdi, Avstraliyaga bordi, bilet olib berdilar. Yana qaytib ketganman Avstraliyaga. 2007-yilda qaytib borganman. Borganman-da, biznesim bor edi. Undan oldin biznesim yo'q bo'ldi, bankrot bo'ldim. Borib ishga kirganman. Ishga kirib, pul topib, sekin qarzlarimni uzish boshladim. Ofisdan xodimlarimga pulini berdim. Bir yarimning ichida qarzlarimni yopdim. Qarzim yopilgandan keyin o'zimni bilasizmi, shunaqa yengil his qildimki, yana xayolimga keldi. Endi hayotim davom etsa bo'ladi. Endi yana bir narsalar qilib ko'rsam bo'ladi. Yana harakat qilsam bo'ladi. Noldan boshladim-da yana. Noldan boshladim. 2019-yilda ishdan ketdim. O'zbekistonga qaytdim. O'zbekistonda ozgina bo'ldim-da, Avstraliyadan ketib, O'zbekistonda ozgina bo'lib Rossiyaga o'tdim. Rossiyada bolalarimdan, o'zbek bolalarimdan birlashib, Groupon'ga o'xshagan Groupon bu skidichni sayt. Amerikada bir paytda 10-15 milliard dollarlik proyekt edi. Shu Amerikadagi bor narsani Rossiyaga olib keldim. Hozir men sizga nimaga bu narsani aytayotganimni ham tushuntirib beraman. Amerikada Rossiya shu paytda rivojlanib kelyotdi, ularda ko'p proyektlar yo'q edi. Men Amerikaga qaradim-da, nima bor o'tdi, rivojlangan. Shu proyektni olamiz dedik-da, olib keldik. Yaxshi ketdi, zo'r rivojlandi. Biznes zo'r bo'ldi, pul topdik va hokazo, hokazo, hokazo. Yana bitta proyektni Amerikadan qaradim-da, yana uni ham olib kelaman dedim. U proyektim o'xshamay qoldi, chunki qonunlariga to'g'ri kelmay qoldi. O'tdi, ozgina yutqizib qo'ydim. Keyin yana bitta proyektga pul tikdim, Plovcom degan. U proyekt o'sdi. Keyin qarasamki, yonimdagi odamlar meni, bu endi 2014-yilda, 13-yilda bo'layotgan narsalar. Yonimdagi odamlar meni IT mutaxassisligi ko'rishdi. Men o'zimni o'sha paytda bunaqa deb bilmaganman. Meni tajribali odam deb ko'rish boshlashdi. Men o'zimni aqlli bola deb hech qachon hisoblamaganman. Hech qachon o'zimni qanaqadir zo'rman deb hisoblamaganman. Lekin yonimdagi, atrofimdagi odamlar meni shunaqa hisoblash boshlashdi va mendan maslahat olish boshlashdi. Menga maslahat berish oson bo'ldi.
Keyin men tushundim ki nima uchun? Chunki menda tajribam paydo bo'pti. Bu yiqilganlarim, boshida yiqilganlarim, oyoqga turib boshidan turganim, yana biznes qilganlarim menga yangi tajriba berib, men o'rganibman. Borku sportmenlar boshida noldan boshlaydi, umuman hech nimani bilmaydi-da, borib keyin ringga chiqadi-da, 2 marta nokaut bo'ladi-da, keyin yana chiqadi, yana bir lekin 10 yildan keyin kuchli bo'ladi. Mana mana xuddi shunaqa hayotiy tajriba olibman. Endi qarangki, tajribam bormi? Menga pul berish boshlashdi. Bobir, meni proyektim bor, yordam bergin qilishga. Birinchi meni konsultativniy proyektim 2013-dan 14-yilga o'tayotgan edi, oldim. Yaxshi kontrakt berishdi. Menga telefon qilishdi-da, Londonda katta proyekt bor. Endi qarang, proyektni hozir aytib beraman, juda qiziq. Bu ham boshqa galaktika. Boy odamlar, juda boy, juda mashhur odamlarni uyida 5 mintadan 20 mintagacha kiyimi bor ekan. Mani uyimda haligacha 2 tagina jinsim bor, bo'ldi. 2-3 ta oyoq kiyimim bor. Abulada shunda mashhur odamlarda shunaqa ekan. 3-4 ta uyi bor ekan. 20 minta kiyimi bor ekan. Endi qarang, ularda qanaqa muammo? Qanaqa qatti kiyimni ushlash kerak? Qaysi kiyimim bor, bilishmaydi. Chunki Santropeda uyi bor, Parijda bor, Londonda bor, Nyu-Yorkda bor, Kaliforniyada bor uyi. Hamma joyda kiyimlar tarqalib ketgan. Buni bitta olganda 4 ta oyoq kiyim bir xil oladi, har xil uylarga tarqatib yuboradi. Keyin bitta uydan ikkinchi uyga chimadanda olib kelsa, 2 ta oyoq kiyimi, bir xil oyoq kiyimi bitta uyda paydo bo'lib qoladi. Shu muammo ekan. Menga tushuntirib berishdi. Shunaqa muammo bor dedi. Endi men aytdim, xo'p, shuni hal qilishimiz kerak. Qanaqasi hal qilamiz? O'yladik, xo'p dedik. Har bitta kiyimni rasmga olamiz, har bitta kiyimga barkod qo'yamiz, har bitta kiyimni otsifrovka qilamiz-da, i oxiri odam o'sha kiyimni egasiga sistema beramiz-ki, shu sistema orqali kiyimlarini qarasa bo'ladi. Qanaqa kiyim bu? Masalan aytaylik, endi Louis Vuitton qora sumkam ko'rsatib ber. Qanaqa sumkalarim bor? Shartta ko'rsatib beradi. Lokatsiyasini, Saint-Tropez, Parij va hokazo, hokazo joylarda lokatsiyasini ko'rsatib beradi. Keyin oyoq kiyim, qora oyoq kiyimni ko'rsatib ber. 100 ta qora oyoq kiyim bor. Oxirgi sezon 50 tasi. Xo'p. Keyin ularda stilistlari bor. Stilistlari, masalan, juda mashhur odam Oscarga borsa, o'zi kiyinmaydi. Ularga stilistlari sistemasiga kiradi, aytadi. Sen mana bu kiyimingni, bu kiyimni, bu kiyimingni kiyishing kerak. Bu ularda look deyiladi. Bugungi kiyinishini, ko'rinishi, qanaqa bo'lishini qilib beradi. Men shu sistemani tuzib berdim. Noldan tuzib berdik. Hozir bu sistemani ishlatishyapti. Bu endi hozir boshqa komanda buni yurgizyapti. Biz 3 yil tuzganmiz. Menga bu tuzishimga pul to'lashdi. Katta pul to'lashdi. Endi qarang, men birovlarning sistemasini tuzyapmanda, menga pul to'layapti. Zo'r. Endi men 5000 dollar to'g'risida gapirayotganim yo'q. Bu katta pulla to'lashadi-da bunaqa. Endi qarang, bu odamlar meni boshqa odamga rekomendatsiya berdi. Yana bitta shunaqa muammo bor. Portretlar, art deydi, iskustvo. Shuni otsifrovka qilishimiz kerak. Bir xil boy odamlarda 100 talab portretlari bor. O'shani otsifrovka qilib sistemaga qo'yib berishimiz kerak. Uni ham qildik. Keyin boshqa proyekt berishdi. 3 ta, 4 ta, 5 ta qarasamki, o'zidan o'zi mana konsultatsiyadagi biznesim oshib ketyapti. Komandam ham oshib ketyapti. Keyin men aytdimki, qarasamki hamma klientlarim chet elda. Men 16-yilda o'yladim. O'sha paytda Rossiyada uje turardim. Yangi biznesim rivojlanib boryapti. Men o'yladim, Amerikaga ko'chamanda, o'sha yerda yana biznesimni davom ettiraman. Amerikaga ko'chdim. Endi qanaqa ko'chdim? Keldim, ayolimni olib keldim, bolalarimni O'zbekistonda yubordim, Rossiyadan O'zbekistonga yubordim-da. Endi legalizatsiya qilish kerak. Nelegalni yura olmayman, men bunaqa narsaga o'rganmaganman. Yo'llarini qidirdim. Qanaqa yo'llarim bor ekan? Yuristlardan gaplashsam,
qani istoriyani aytib ber dedi. Tajribani aytib ber. Tajribamni aytsam, sen ekstraordinarni bo'lasan dedi. Ekstraordinarni degani bu anaqa unikalniysan dedi. Men unikalni emasman dedim. Men o'zimni bunaqa hisoblamayman. Lekin davlatni ko'zida men shunaqa odam ekanman. Avanturist, ekstraordinarni unikalni odam ekanman. Xo'p. Dokumentlarni yig'dik, davlatga topshirdik. Intervyularimni ko'rsatdim, qilgan ishlarimni ko'rsatdim. Mana rostdan ham Donald Trampni shu paytda administratsiyasi ekstraordinarni deb hisoblab, menga green kartani berdim. Qarasamki, green kartani tez oldim, juda tez oldim. Endi Amerikadagi hayotim boshlandi. Amerikada shu paytda shu biznesimni rivojlantirib kelyapman. Menga proyektlar sekin-sekin kelyapti. Rossiyadan og'aynim telefon qilib qoldi. Братан dedi, есть технология блокчейн. Она очень сильно развивается. Ты понимаешь это? Сам чинезам бу технологияны. 17-чи йилда мен блокчейнни фақат эшитган эдим, нималигини билмасдим. Қанақа ишлашини билмасдим, билмаганман. Мен айтдим, "Йўқ. Ты посмотри в эту индустрию", деди. Шу индустрияга қараган. Қанақаси бу ривожланаётганини қараган. Хоп, дедим. Американс ходимимга айтдим. Бўпти. Ке qarab ko'ramiz dedim. Qanaqasi tekshiramiz bu industriya rivojlanganini, rivojlanayotganini. Biz oldikda kompaniyalar press release qiladi, chet elda press release qiladi. Masalan, yangi texnologiyani bilan ishlayotgan bo'lsa, aytadi Microsoft shunaqa texnologiyani ishlatyapti deb press release qiladi, internetga chiqarib yuboradi. Keyin qaysidir kompaniya katta sarmoya olgan bo'lsa, yozadi. Men shunaqa sarmoya oldim deb yozadi va hokazo. Biz shu press release'larni o'qib turib, har bitta joyda blockchain yozilganini oldikdi, shu kompaniyalarga yubordik. Biz aytdikki, blockchain'dan shug'ullanamiz deb aytdik. Bizga javob keldi. Blockchain'dan shug'ullanasizlarmi? Ha, nima qilasizlar? Men gap ochig'i blockchain nimaligini o'sha paytda tushunmasdim. Bizda shunaqa biz 300 tacha xat yuborgan bo'lsak, 150 tacha bizga javob keldi. O blockchain specialist ekansizlar, qanaqa anaqa specialistlaringiz bor. Men aytdim, sizlarga qanaqa kerak? Menga aytishdi, Ethereum degan specialist kerak, biladigan Ethereum. Biz yozdik. Men blifovat qilganman. Men aytganman, bor shunaqa specialist, lekin hozir ishlab turibdi. Hozir sizlarga bera olmayman. Yana nima kerak? Va hokazo. Bir 100 tacha odamdan gaplashganimizdan keyin biz bildikki, 15 ta punkt white paper kerak ularga, Ethereum texnologiyadagi odam kerak va hokazo. Bir 15 tacha punkt. Endi u odamdan topishim kerak. Qanaqasi topaman? Bozorda yo'q, kam uli. Kanadadan bitta bolani topdim, Michael Gord degan. U odamni topdim va aytdim, "Men senga klient beraman" dedim. "Sen menga shundan protsent berasan." Kelishib oldik. Shunda men yangi yana blockchain направлениесида biznes boshladim. Tushunmasdan turib, qanaqasi proyektlarni qilamiz, bilmaganman boshda, lekin bozorni o'rgandim. Bozorda talab borligini bilaman, nima kerakligini bilaman. Kanadada bitta bolani topdim, unga sekin proyektlarni berish boshladim. U menga protsent berdi. Biz unga bir adashmasam bir 6-7 million dollarlik proyekt 6-7 oyda ichida berdik. O'sib ketdi. U o'sdi, men ham o'sdim. Endi men ham o'sayotmandimi? Odamlar men to'g'risida eshitish boshladi. 8-9 oyning ichida menga telefon qilishdi, "Bobur, kompaniyani sotasanmi?" deydi. Men endi bu blockchain направлениеni endi boshlaganman. Men patologdan olib naqd etdim. Xullas 10 million dollarga kelishdik. 10 million dollarga biznesimni sotib oldim. Men Amerikada yana bitta biznesimni sotib oldim. O'zi yaqinda kelgan edim. U biznesimni sotdimda yana qanaqadir mashhurlik oldim. Keyin O'zbekistonga chaqirishdi meni. O'zbekistonga keldim. O'zbekistonda bu yerda ozgina tsifrovoy ekonomika bo'yicha ishladim. Davlat tarafda men tushundimki, menga davlat ishi qiziq emas ekan. Men davlatda ishlashim qiyinroq. Chunki men erkinlikni yoqtiraman, men kreativni odamman, biznesimdan shug'ullangim keladi. Xullas keyin yana O'zbekistondan ketib, Amerikaga qaytib,
o'zimni mana outsourcing va kompaniyam jaftim bor. Shuni rivojlantirib kelyapman. Outsourcing va kompaniyamda 150 ta odam ishlaydi. 150 tacha. 80% O'zbekistonda o'tiradi. Nima bilan shug'ullanamiz? Amerikada proyekt olaman. Katta-katta proyektlar olamizda. O'zbekistondagi mutaxassislar menga tuz beradi. Bu nima bu? O'zbekistonni bilimini eksport qilyapman. Chunki Amerikada pul kontrakt olyapman, O'zbekistonga pul yuboryapman. O'zbekiston tilla emas, paxta emas, bilim eksport qilyapti. Bilim eksport qilyapti. Bu juda ham zo'r model. Endi bu narsa sekin-sekin rivojlanib kelyaptimi? Bizda 22-yilda bosh vazir ham keldilar ofisimizga. Keldilar, ko'rdilar, ko'rsatdik. Biz bosh vazirga ko'rsatdik. Biz mana mana shuni bilim eksport qilyapmiz. O'zbeklar qilyaptimi? O'zbeklar qilyapti. Mana mana shu bolalar qilyapti. Qanaqa proyektni ustidan ishlayapsizlar? Biz ko'rsatdik. Katta, kichkina, mashhur kim Andrew Tate'ni biladi? Andrew Tate'ni eshitganmisizlar? Andrew Tate mani klientim bo'ladi. Mana dunyodagi eng mashhur odamlardan bilasiz. O'zbekistondagi proyektni biz qilamiz. Patrick B. David'ni eshitganmisizlar? Patrick B. David juda katta Amerikada influencer. Yarim milliard dollarlik sostaniyasi bor. U bizani klientimiz bo'ladi. O'zbekistonda qilamiz proyektini. Tasavvur qiling, sizdagi yigit, sizdagi odam o'zbek proyektini qiladi. Biz kechqurun ofisimizda o'tirib, Amerika bilan aloqaga chiqib, proyektlarni qilamiz. 10 yil oldin men tasavvur qila olmasdim. Shu O'zbekistondan men bilim eksport qilishimni. Umuman tasavvur qila olmasdim. Hozir bu narsa bo'yapti. 10 yil oldin men O'zbekistonda oylikni, endi sizlar yoshsizlar, buni bilmaysizlar, kattalar biladi. Men chet eldan O'zbekistonga pul yubora olmasdim. Gap ochig'i, oylikni to'la olmasdim, konvertda to'layirdim. Hozir bu narsa yo'q. Muammo yo'q bu narsa. Men hammaga ofitsialni to'layman. 10 yil oldin bunaqa qila olmasdim, chunki kursovoy razinsa degan narsa bor edi va hokazo. Buni biladilar. Hozir bu muammo yo'q. Yana bitta narsa qiziq sizlarga aytaman. Sizlar hozir eng zo'r paytida yashayapsizlar. Vabshe dahshat payt. Nimaga? Chunki O'zbekistonda mutaxassis kam, O'zbekistonda proyektlar kam va O'zbekistonda sizlar balshinstvosizlar. Bu degani majority 60% O'zbekistonning xalqi yoshlar. Yoshlar, men sizlarga savol beraman. Sizlar televizor ko'rasizlarmi? Yo'q. Zo'r ko'rmaysizlar. Men bu narsani 5-6 yil oldim aytganman. Bu vaqt keladiki, umuman televizor ko'rmaymiz. Sizlarni faqat ota-onalar ko'radi, oy dodalaringiz ko'radi. Bo'ldi. Buni 40%. Значит, bozor 60%, 35 millionning aholisidan 60% sizlar. Sizlar уже televizor ko'rmayapsizlar, sizlar yoshsizlar. 5-10 yildan keyin pul topadigan bo'lasizlar. Sizlar televizor orqali informatsiya olasizlarmi yoki internet orqalimi? 100% internet orqali. Endi qaranglar. Biz bular rivojlanib kelyotganimizda bozorga chiqib, mahsulotimizni sotamiz desek, bizda 3-ta yo'limiz bor edi. Yoki televizorni orqali chiqishimiz kerak edi. Yoki radio orqali, yoki gazeta va billboardlar. Uchalasam ne effektivni? Effektivnisi juda yomon. Sizlar bozorga chiqib mahsulot solibdaman yoki o'zingizlarni servislarni kelajakda sotaman desangiz, qatga chiqasizlar internetga. A internetda prodvigatsiya qilish juda oson. Juda ham oson. Sizlarning oralaringizda influencerlar paydo bo'ladi. Sizlarning oralaringizda og'aynilaringiz internetdagi bo'ladi. Oson. Ikkinchisi, biz mana men ko'plar aytadi va O'zbekistonda yomon bir narsa yo'q, bu narsa yo'q deydi. Men sizlarga bitta narsani aytmoqchiman. Bu narsaga imkoniyatdagi qaranglar. O'zbekistonda bir narsasi yomon, bir narsasi bo'lmasa, sizlar aytinglar zo'r. Men shu narsani hal qilaman deng. 3 yil oldin men YouTube'da, internetda gapirgan edim. Shu 2-3 yilning ichida O'zbekistonda e-commerce rivojlanadi degan edim. Onlayn magazin paydo bo'ladi. Uzum paydo bo'ldi. Uzum milliard dollardan kattaroq biznes. 1 milliard dollar.
Bu adashmasam O'zbekistonning paxtasi buncha bizga pul olib kelmagan. Bu O'zbekistonda 1 milliard dollarlik loyiha bo'ldi. Klik, apelsin va hokazolar bular hammasi 100 milliondan kattaroq loyihalar. O'zbekistonda hozir eng katta imkoniyat hozir. Bu yana bir 10 yil davom etadi. Sizlar kakras shu generation sizlarga sizlar shu protsessda ishlab qolishingiz mumkin va yoshingizga qarash kerak emas. 17 mi sizlar 18 mi sizlar farqi yo'q. Men bir paytlar Facebook 19 yoshli bolamdan tuzilgan. Ko'p loyihalar 17-18 yoshli odamlardan tuzilgan. Endi qaranglar, men biznes tarafini gapirayapman, chunki men biznesmenman. Yana bitta muammo bor O'zbekiston. O'zbekistonda mutaxassis yetmaydi. Realni bu bo'la biladilar. Mutaxassis yetmaydi. Odam ko'p. A? Odam ko'p, lekin mutaxassis kam. Bu degani siz o'zingizni ustingizda ishlasangiz hozir, o'zingizni prokachka qilsangiz, o'zingizni mutaxassis qilsangiz, keyin 3 4 5 6 yildan keyin bozorga chiqsangiz, sizga talab katta bo'ladi. Ishsiz qolib ketmaysizlar. Men sizga garantiya beraman, ishsiz qolib ketmaysizlar. Nimaga? Qanaqa odamlar ko'p bizda? Bilimi yo'q. Bilimi emas, mutaxassis emas. Ilgari mutaxassis hamma narsada. Mana masalan, oshni qilish biladi, kafil qilish biladi, unisini biladi, bunisini, lekin bitta narsada mutaxassis emas. Mutaxassis deganimda bitta narsani olib, o'shani zo'r ushlab olish kerak. Dizayner bo'lasizmi? Dizayner bo'ling. Dasturchi bo'lasizmi? Dastur oshpasiz bo'lasizmi? Zo'r oshpas bo'ling. Sartarosh bo'lasizmi? Zo'r sartarosh bo'ling. Bizi kapitalizmda shunaqa. Biz hozir kapitalizmda yashaymiz. Har doim siz pulingizni mutaxassisga bergiz keladi. Ilgari ishga mutaxassis olgiz keladi. Masalan, men sartaroshga borsam, men nima deyman? Bu sartarosh zo'riga bormoqchiman deyman. Yoki osh yemoqchi bo'lsam, zo'r oshpasdan osh yemoqchiman deyman. Yoki uyimda remont qilsam, zo'r kafilchi olmoqchiman deyman. Har doim odam mutaxassisga intiladi. Biznes ham xuddi shunaqa. Biznesda men zo'r ingliz tili o'qituvchini olmoqchiman deyman. Yoki zo'r ona tili o'qituvchisini olmoqchiman deyman. Sizda hozir imkoniyat bor o'zingizlardan zo'r mutaxassis qilish. Bozorga o'zingizlarni tayyorlashingiz kerak. Sizlar как produkt sizlar. Hozir nulevoy. Sizlarda bilim yo'q. Sizlar bilim oz sizlar. Lekin shu 5-6 yil davomida o'zingizga vaqtingizni bilimga bersangiz, sarflasangiz, sizlar mutaxassis bo'lasizlar. Ama mutaxassisga ish O'zbekistonda ko'p. Va har doim bo'ladi. Yaxshi, ko'p gapirib yubordim. Endi savol-javob qilaylik, aka nima deysiz? Da, savol-javob qilaylik. Ko'p gapirib yubormadimmi? Bir-bir. Hop. Yaxshi. Savol berishga uyalmanglar, chunki noto'g'ri savolni o'zi yo'q. Assalomu alaykum. Kanadadan bitta sherik topdim dedingiz-ku? O'sha sherik qanday topgansiz? Qanday aloqalar bilan? Internet orqali topganman. Internet orqali shu menga shunaqa odam kerak deganman, shunaqa bilimlar bilan sekin-sekin qidirib topganmiz. Yosh edi. Topib, telefonlashib topganmiz. E'lon bergansiz-da? Internetdan o'zim topganman. Uni sayti bor edi, saytiga yozib biz topganmiz. Arzimaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz ana O'zbekistonlik loyihasida chiqqandingiz-ku, o'shanda yoshligingiz haqida ham mana ozroq tushunchalar bergandingiz hayotingizdan. O'shalar haqida yana ozroq gapirib berasizmi? Yoshligim. Savolni tushunmadim lekin. Yoshligingiz haqida tushunchalar bergandingiz-ku, Avstraliyaga kelib, o'shanda ana ota-onangizdan ajrab, o'shanday qilgan. Endi men Avstraliyada Rakat mahallada o'sganman. Mahallani bolasiman. Sizlarga o'xshagan o'zbek bolaman. Ota-onam Avstraliyaga yuborishgan. Boshida juda xursand bo'lganman. Lekin o'tga yetib borganimdan keyin qo'rquv keldi, chunki ota-onam yo'q. Ovqat qilib beradigan odam yo'q. Kiyimni yuvadigan odam yo'q, hammasi o'zim qilishim kerak. Boshida qiyin bo'ldi.
birinchi ishim menda supermarketda bo'lgan, korzinkaga o'xshagan joyda. Men korobka tashib yuradigan bola edim. Eng kichkina oylik olardim magazinda, chunki yoshim to'g'ri kelmasdi. 17 yoshligim uchun stavkam juda kichkina edi. Bir xil hammaga o'xshab bir xil ishlardim, men kir ishini qilardim. Mana korobkalarni yig'ib yuradigan bola edim-da. Shu ish bo'ldi, keyin ikkinchisi internet administratori bo'ldim. Internet kafe, u paytlarda internet kafelar bo'lardi. O'sha yerda administrator bo'lib ishladim. Serverlarga qarardim, kompyuterlarga qarardim, kompyuterlarni tozalab yurardim. Shu shunaqa universitetda o'qidim. Hech qanaqa ekstraordinarni narsalar yo'q edi menda. Qiziqishim bor edi, har doim intilishim bor edi. Ko'proq bilim olgim kelardi, ko'proq ishlagim kelardi. Shunaqa bola bo'lganman. Boshqa ishlamay qo'sha olmayman. Savol bermoqchiman. Ustoz ham beraveraymi? Assalomu alaykum. Hozir zo'r aytichni bo'lish uchun qaysi universitetlarda o'qish kerak, chet davlatda yoki O'zbekistonda? Zo'r aytichni bo'lish uchun o'zingizni o'zingiz qilishingiz kerak-da. Endi farqi yo'q qatta o'qiysiz. Umuman farqi yo'q, gap ochig'i. Mani eng zo'r aytichnikim rahmatli Rustam Ahmedov yaqinda o'tib qoldi. Mana bir hafta bo'ldi. Mamdan 12 yil ishlagan andijonlik bola kitob orqali o'rgangan. Farqi yo'q. Siz zo'r maktabga borib turib, yomon o'qisiz, yomon yaxshi mutaxassis bo'la olmaysiz. Zo'r sportsmen bo'lish uchun qaysidir davlatda sport bilan shug'ullanish shart emas. O'zini ustida ishlash kerak. Zo'r aytishnik bo'lish uchun bu kurslarni olasiz, keyin qolganini o'zingiz o'qib vaqt sarflashingiz kerak. O'zbekistonda xotti qilib yotibdi kurslar. Luboyni tanlaysiz-da borasiz, o'sha yerda o'rganasiz, keyin o'zingizni o'zingizda ustingizda ishlashingiz kerak. Assalomu alaykum. Shu biznesingizni noldan boshlab rivojlantirishingizga qancha vaqt ketgan? Rivojlanishigami? Men haligacha rivojlanib kelyapman, 23 yil bo'ldi. Haligacha rivojlanib kelyapman. To'g'ri, bunga vaqt ketadi. Yoshlarda eng katta xato bu o'ylashadiki, biznesni boshlasangiz 6 oyda 1 yilda rivojlanib ketasiz deb o'ylaydi. O'ylashadi. Bu unaqa emas. Siz 11 sinfni 1-chi sinfdan 11-chi sinfgacha 1 yilda tugata olasizmi? Tugata olmaysiz. Siz tennisist bo'lishga 1 yilda bo'la olasizmi? Bo'la olmaysiz. Bu tilni 1 yilda o'rgana olmaysiz. Biznesda ham xuddi shunaqa. Vaqt ajratishingiz kerak. Eng kamida 3 yil kerak. Eng kamida 1 yildan 3 yilgacha. Odamlar sabr yo'qligi uchun biznesni tashlab ketadi, biznes o'ladi. 90% bizneslar 1 yildan 3 yilgacha o'ladi. Chunki nima uchun? Biznesga kirayotgan odam o'ylaydiki, "Men 1 yilda ko'tarib yuboraman" deydi, yoki 6 oyda. 6 oyda ko'tara olmaysiz. Vaqt kerak. 0 dan tez ko'tarilib ketgan bizneslar 0.1% bo'lishi mumkin. Bu lotereya yutganlarda. Lotereya yutgan. Qolganlarimiz bizni 3 yil, 4 yil, 5 yil, 6 yil vaqt sarflab, sekin-sekin biznesimizni quramiz. Korzinka uz hozir qotdi. Balkim ular boshlaganda sizlar tug'ilmagan bo'lsangiz kerak. Bular 2005-yilda boshlagan. Da, Korzinka. Bitta joydan boshlagan. 15 yil davomida ko'tarib yubordi. 15 yil davomida. Tasavvur qiling, o'sha paytda tashab ketganida hozir korzinka bo'lmasdi. Da? Shuning uchun menga ham vaqt kerak bo'ldi. Mana hozir 23 yildan beri IT bilan shug'ullanib yurgan bo'lsam, 23 yil davomida faqat biznesimni ustida ishlab yuribman. O'zimni bilimimni ustidan va hokazo hokazo. Hozirgi biznesimni, hozirgi Jaftim degan kompaniyamda 2013-yildan beri yo'qman. 2013-yil ko'tarilishi 2016-yil 17-yildan boshlangan.
Assalomu alaykum. O'zingizni o'sha Facebookga o'xshagan platformangiz bor edi-ku, o'sha qanaqa o'sha programmani tanishtirib bera olasizmi? O'sha xuddi Facebookga o'xshagan edi. Endi sizlar Facebook ishlatmasangiz kerak. Yoshlar Facebook ishlatmaydi. Facebook platformasi bor, bir xil edi. Bir xil platforma tuzganmiz. Ingliz tilida reverse engineering degan termin bor. Bor narsani kopya qilasizda, boshqa davlatda tuzasiz. Men shunaqa qilganman. Facebook bir xil bo'lgan. Yo, Avstraliyadagisi. Avstraliyadagisi. Qancha vaqt ishlagan odamlar o'sha? Qancha bo'lgan odamlar? Yo, qancha o'sha 1 yil 2 yil ishlaganmi o'sha? 1 yarim yilchi ishlagan. Rahmat. 1 yarim yilchi. Assalomu alaykum. Tavsiya qiladigan kitoblaringiz bormi? Ko'p kitoblar unaqa. Menda men audio kitoblar eshitaman. Endi qanaqa nimaga siz qiziqasiz? Biznesga yoki IT startaplarga. Endi men masalan oxirgi kitobim Buy Then Build degan bor. Ingliz tilida buy, sotib olgan, keyin buni rivojlantirgan. То есть biznesni noldan boshlamagan deb etilgandi. Biznesni noldan boshlamasdan undan ko'ra biznesni sotib olgan deb etilgan bu. Endi bu biznesga qiziqadiganlar nima uchun? Men hozir tushuntirib beraman. Sizlar yoshsizlar, tushunishingiz qiyin, lekin hozir shunaqa period keldiki, hayotimizda katta yosh katta odamlar juda tez pensiyaga ketib qolyapti. Orasida biznesmenlar bor. Endi chet elda shunaqa ishlayaptiki, bular biznesini nima qiladi? Biznesi bor, kichkina biznesi bor, magazini bor va hokazo. Bolalari bir xillariga tashlab keta olmaydi. O'zbeklar bolalariga tashlab ketadi. A bular nima qilyapti? Yo yopib yuborish kerak, yo sotish kerak. Hozir bu kitobda nima aytilgan? Mandagi yoshdagi bolalar shu odamning biznesini sotib olinglarda, dalshi rivojlantiringlar deyapti. Noldan boshlash kerak emas, chunki noldan boshlaganda men aytdim boshida statistika 90% bizneslar o'xshamaydi. Undan ko'ra bor biznesni sotib olgan, dalshi rivojlantirgan. A qanaqa sotib olsa mexanizmlari bor. Davlat tarafdan sarmoya olsa bo'ladi, kredit olsa bo'ladi va hokazo, hokazo. Bu kitob menga qiziq. Keyin yana qiziq kitoblardan men sizga superhuman social skills. Social skills bizga mana kuchli tarafim odamlarga muloqot tez qilib ketaman. Menga farqi yo'q. Juda boy odam bo'ladimi, juda boshqacharoq bo'ladimi, aqlli bo'lan farqi yo'q. Tez qilib ketaman. U yoshligimda bunaqa bo'lmaganman. Yoshligimda juda ham uyalchan bola bo'lganman. Agar mani siz yoshingizda menga kelib kattaroq bor menga aytganida, "Bobur, kelajakda sen sahnalarda gapiradigan bo'lasan" desa, men ikki dunyoda ham ishonmas edim. Chunki mani o'qituvchim chaqirsa, qizarib ketardim. Qizarib ketardim, uyalib ketardim, titrab ketardim. Chunki nima uchun? Men o'zimga o'zim uverenni bola emas edim. Hozir bu bunaqa muammom yo'q. O'zimni ustimda ishlab kuchli taraflarni odamlar bilan muloqot qilgan. Muloqot qila olsam, значит, ulardan informatsiya ola olaman, ularga informatsiya bera olaman. Ularga men narsa sota olaman. Shu uchun networking is social skills men uchun nomer 1 turadi. Bu degani svyaz tuzish, aloqa qilish odamlar bilan men uchun birinchi o'rinda turadi. Assalomu alaykum ustoz. IT-chi bo'lmoqchi bolalarga qanaqa maslahat berasiz? Kim bo'lmoqchi? IT-chi. Bu kurs toping. Birinchidan sizga bu qiziqmi yoki siz faqat IT degani uchun qiziqyapsizmi? Sizga bu qiziqmi? IT dasturchi bo'lish oson emas. Bu 8 soat kod yozish. Sizga bu qiziqmi? Agar qiziq bo'lsa, bu kurs topingda o'rganing. Vaqt ajrating, boshqa hech qanaqa yo'li yo'q. Siz uchun ota-onangiz IT-shnik bo'la olmaydi, siz uchun hech kim o'qimaydi. Faqat o'zingiz o'qib, o'zingizni IT-shnik qilib olasiz. Bo'ldi, boshqa hech qanaqa yo'li yo'q. O'zingizni bilimizga pul tiking. Assalomu alaykum. Biznesni necha yoshdan boshlagani yaxshi, ili opit bo'lgani yaxshimi yo'q, sezon paytidami? Opit
faqat o'pit o'pit sizga biznes boshlaganingizdan keyin keladi. Unaqa yo'q, yaxshi vaqti yo'q. Biznes bu o'zi nima? Bilasizmi? Nima u? Yo'q, arzon olib qimmat sotish emas. Biznes fundamentalni agar tarafdan qarasangiz, qanaqadir muammoni hal qilish. Qanaqadir muammo bordi, shuni hal qilib bundan pul topish. Mana men bu maktab nima uchun tuzilgan? Chunki men ochiqchasi gapiraman, davlatda yetmaydi joy. Sifati unaqa darajada yaxshi emas. Odamlar sal noroziroq. Shuning uchun buni nima qilyapti? Aytayaptiki, men shunaqa joy qilamanki, yaxshi sifatda bilim beraman, yaxshi bino beraman va hokazo zo'r bilim beraman deyapti-da, sizlarning muammolaringizni hal qilib, sizlar bunga pul to'layapsiz. Korzinka qanaqa muammoni hal qilyapti? Bilasizmi, qimmat olib, arzon olib qimmat sotish emas. Korzinka qulaylik yaratyapti. Korzinka bo'lmasa bozorga boring. Aravakashni oling, bozorda yuring. 24 soat ishlamaydi. Katta joyda yurishingiz kerak, savdolashingiz kerak. Buni nima qilyapti? Buni aytayotdik, yo'q, men joy beraman. Sen shunaqa joyga kirasan-da, savdolashmaysan, korzinka bilan o'zing yurasan-da, tez chiqib ketasan, juda chiroyli joyda tovarlaringni olasan. My taxi, Yandex taxi nimani hal qilyapti? Undan oldin biz ko'chada bundoq ko'chada turardik, bundoq taksi tutardik yoki telefon qilardik. Biznes bu muammoni hal qilish. Restoran qanaqa muammoni hal qilyapti? Sizni to'ydirish kerak, 3 mahal, 2 mahal kunida ovqat yeysiz. Shuni hal qilyapti. Shu tarafdan qarasangizki, endi biznes tuzishdan oldin borib kompaniya tuzib olish kerak emas. Bu kompaniyani sraz tuzib olasiz. Siz qaysi muammoni hal qilmoqchisiz? Qanaqa muammoni ko'ryapsizki, muammoni hal qilib undan pul topasiz. Shunaqa fikrlang. Assalomu alaykum. IT-ga qiziqishim bo'lgan, keyin AI chiqqandan keyin, sun intellekt chiqqandan keyin qiziqish tushib ketdi. Qanaqa? Duxga o'tirdingizmi? Qarang, sun intellekt rivojlanib boradi. Sun intellektdan hech qatga ketib qolmaymiz. Internet qanaqa rivojlangan bo'lsa, bu ham rivojlanadi. Sun'iy intellekt siz o'zingizga yordamchidagi ko'ring. O'tiring. Yordamchi. Dasturchiga sun'iy intellekt bu yordamchi. Kompozitorga sun'iy intellekt bu yordamchi. Kitob yozuvchiga ham bu yordamchi. Nima uchun? Dasturchi programmani yozadi, sun'iy intellektga beradi, tekshirib ber, to'g'ri yozdimmi, yozmadimmi. Sun'iy intellekt tekshirib beradi. Sun'iy intellekt siz uchun programma yozmaydi. Hozircha, balkim kelajakda o'zgarishi mumkin. Masalan, men kitob yozmoqchiman. Men chiroyli yoza olmayman. Lekin men e'tibor olaman. Nima to'g'risida yozishni? Men sun'iy intellektga e'tibor berishim mumkin. Sun'iy intellekt men uchun yozib beradi. Bu nima? Bu degani menga yordamchi bo'lib ko'ryapman. Shuning uchun sun'iy intellektdan qo'rqish kerak emas, prosta ishlatish kerak. Kim yutqizadi? Sun'iy intellektni ishlatmaydigan odamlar yutqizib qo'yadi. Xuddi shunaqa internetni ishlatmaydigan odamlar yutqizib qo'yadi. Texnologiyani ishlatmaydigan odamlar yutqizib qo'yadi. Siz 100% hammalaringiz smartfonni ishlatasizlar. Sizlar eskicha telefon Nokia'larni ishlatmaysizlar. Xuddi shunaqa 100% hamma sun'iy intellektni ishlatadigan bo'ladi. O'shanga qo'rqmang. Qiziqish bo'lsa o'qing. Assalomu alaykum. Korzinkani gapiraz, tez rivojlangan, yaxshi, tez rivojlangan emas, hozir rivojlangandi hozir. Masalan, Walmartga o'xshagan narsa qilsa, u ham tez rivojlanadi, to'g'rimi? Endi bilmayman, siz biznes haqida gapiraman. Chunki masalan, Korzinkada faqat oziq-ovqat bor, a Walmartda masalan, xos tovarlar ham bor. Uni qurilishga kerakli bo'ladigan narsalar yoki optim narsalar bor. Balami? Balkim men O'zbekiston bozorini yaxshi tushunmayman. Balkim bunaqa narsa eshitmagandim-da, hali bizda ochilganini. Balkim ochilmagandir. Shuning uchun men ayta olmayman, men bilmayman. Siz bu narsani qarab chiqishingiz kerak, bozorni o'rganishingiz kerak va hokazo.
Assalomu alaykum. Bavur aka. Mani ismim Hayotbek. Target International School'da IT'dan ders beraman. Xo'p. Mani savolim savol emas, optiz bilan bo'lishingizni so'rardim. Ya'ni qanaqa biz bir dastur qilgan edik O'zbekistonda. Shunaqa startup qilgan edik. Ya'ni bizga zakazchik bo'lgan, dormitory management, ya'ni yotoqxona boshqaruv tizimini qilish bo'lgandi. Menga Dabdurustdan kelib qolishgan, men o'zim front-end developer bo'lganim uchun pul qo'yishgan, oldimga mana shu dasturni qilib berishing kerak degan taklif berishgan. Lekin men project manager bo'lmaganman yoki bu borada opit ko'rmaganman bu paytgacha. Ya'ni shunaqa holat bo'ldi, men qisqa vaqt ichida komanda yig'dim va ularga project berishimga to'g'ri keldi-da. Lekin men shunaqa muammo bilan to'g'ri keldimki, men dasturchilar, ya'ni opitli dasturchilarga masalani ko'ndaling qo'ysam ularga ular menga konkretni bitta task bergan, men o'shani bajarib bera olaman degan javob qilishadi. Ya'ni ma'lum bir berilgan faqatgina zadacha bo'yicha ishlashadi. Lekin mana bunaqa qilsak bo'lmaydimi yoki o'sha muammoni mana bunaqa qilib reshini qilsak bo'lmaydimi degan tushuncha yo'q hozir bizda O'zbekiston bozoridagi IT-shniklarda. Ya'ni biz ishlab chiqarayotgan yoki biz o'qitayotgan IT-shniklar faqat kod yozishni biladi, ularga berilgan yoki maketni verstga qilishni bilishadi, lekin aynan o'sha masalani yechishni bilishmaydi ko'pchiligi. Endi men savolim shunaqa bo'ladiki, hozirgi kunda programmist bo'lib o'tirib kod yozadigan inson bo'lish muhimmi yoki bo'lmasa kod yozadiganlarni ham xuddi sizga o'xshab masalani ochib berib, ularga nima deydi, yig'ib beradigan inson muhimmi hozir bozorda? Yo'q, bozorda ikkalasiga talab bor. Masalan, kod yozadigani kod yozish kerak. U ishni to'g'ri qilyapti, u sizga to'g'ri gapiryapti. Menga aytgan nima qilishim kerak? Siz mana quruvchida prorab bor. Prorab aytadi, quruvchi o'zi aytmaydi, men senga mana bunaqa 25 qavatli uy qurib beraman deb. U aytadi, men sen menga aytgan qatqa g'ish terib berishim kerak. Men senga chotka terib beraman deydi. Keyin muzikantlarda ham katta orkestr bo'lsa, yonida dirijor turadi. Dirijor kontrol qilib turadi. A ular faqat aytganini qilib turadi. Ular to'g'ri qotdi. Lekin ularning ustiga yaxshi tajribali proyekt menejer kerak yoki arxitektor kerak. Agar shu zo'r o'sha komandani menga bersangiz, men ustiga bitta zo'r arxitektorni qo'yaman, shu komanda sizda 150% ga ishlaydi. Mana shunaqa ishlaydi. Chunki men ularga to'g'ri tushuntirib beraman, qilish kerak. Ularga o'ylash shart emas. Qilish kerak, biz aytganimizni qilish kerak. Chunki o'ylaydigan tarafini boshqa odamlar qiladi. Lekin ular zo'r ishni qilib berish kerak. Agar shu dasturchi biznesga o'tib ketaman desa, bu unga muammo bo'ladi. Chunki u o'zi boshqacha fikrlash kerak bo'ladi. Siz biznes tarafga o'tib ketganingiz uchun siz bu muammoni ko'rib qoldingiz. Atak bu muammo emas o'zi. Assalomu alaykum. Вот 23 yillik opitingizdan hozirga kelib 3ta sajalet qilgan narsangiz haqida gapirib bera olasizmi? Birinchisi men yoshligimda sabrim sabrli odam emas edim, o'tiravering. Hamma narsani tez qilgim kelardi, tez rezultat bo'lgim kelardi, tez anu mashina olgim kelardi i boy bo'lib ketgim kelardi. Bunaqa bo'lmaydi, bunaqa yo'li yo'q. Yoki bilmayman, bir narsa lotereya yutib olishingiz kerak yoki kimdirni kidnap qilib ketishingiz kerak, xudo ko'rsatmasin. Hamma narsaga vaqt kerak. Hamma narsaga. Menda sabr yo'q edi. Ikkinchisi 5ta qo'limni, 5ta barmog'imni og'zimga tiqadigan odam edim. Menga ko'p kerak, qattiqroq kerak va hokazo va hokazo. Yo'q, kichkinadan boshlanadi. Sirozu katta narsa, balkim siz tayyor emassiz, tayyor bo'la olmaysiz. Sizga, luboyizga hozir shu maktabni yurgizgin desa, siz shu maktabni bankrot qilasiz. 100%. Chunki tajribangiz yo'q. Siz hamma narsani boshqachasi ko'rasiz. Buzib qo'yasiz bu sistemani. Sekin tajriba olib o'sish kerak. Uchinchisi, uyalchim bo'lganman. Juda ham uyalchim bo'lganman. Menda shunaqa imkoniyatlar bo'lganki, borib chiqib gapirgan bu odamdan maslahat olgin desa, men uyalardim, tortilardim. Nimaga desa, shu odamni vaqtini olgim kelmayapti. Keyin menga bittasi aytgan edi, avstraliyalik mujik, sen aytgan, xo'p, nima bo'ladi senga? Masalan, xo'p, borsang, maksimum nima bo'ladi? Seni uradimi so'raganingga? Yo'q.
Sana kamide mi? Yok. Maksimum yok, vaktim yok dedi. Boldu. Boldu, başka işlem bu olamaydı. Aman şundaki uyalçayım, böyle bugün ben ki adamlardan soruşku uyalardım. Masakat alışku uyalardım. Ben şundaki. Uçta. Selamun aleyküm. Karay, sağ olun orada. Ettiğiniz ki Amerika'da biznesimi 10 milyon dolar satıyor bende. Sırma olsa o şey... 10 milyon. 10 milyon. 10 milyon. Sırma olsa o şey pıldı o yeni biznesine investisiye kırtken misiniz? Ya o bu işteki sarfa gelmesiniz? Şu kadar da yapar beni. Yok, farklı nasıl? Bu endi anı o, sekretini nasıl aram? Bu endi kat kendimi işletkenim, uzun bulamam. Assalomu alaykum. Sizda hozir Jefton kompaniyasi bor-ku, u va proyekt oladi. Uni qaysi dasturlash tillari bilan foydalanadi? Hali kodini yozadi. Python, Webflow, Java, iOS, Android. Shu tillar. Assalomu alaykum. Mubarak aka. Assalomu alaykum. Savolda. Misol uchun, hozir aytayapsiz, hamma joyda uzun market, shu onlayn bank yoki onlayn savdo rivojlandi. Xuddi uzum kabi, uzun market kabi. Bundan 10 yildan keyin aynan qanaqangi soha rivojlanishini o'zingiz taxmin qilasiz. Yana 10 yildan so'ng, misol uchun, hozir shuncha bola agar hammasi dasturchi bo'ladigan bo'lsa, qaysi dastur yoki qaysi bir narsani rivojlantirishga kirishni maslahat beryapti. Iltimos, bitta narsa, hammalaringiz ham dasturchi bo'lmanglar, kerak emas. Bu men dasturchiman, bu men IT sohasida yurib, shu ozgina ko'zga ko'rindimi? Shunaqa anonaqa demaydi. Har bitta sohada o'zini Boburlari bo'ladi, o'zini Elon Musklari bo'ladi. Bunaqalardan 100 ta bo'ladi, har xil sohada. Zo'r doktor bo'lsangiz ham bo'ladi. Hammalaringiz dasturchilikka borish shart emas. Davlatga, biznesga har xil odamlar kerak. Yuristlar va hokazo va hokazo va hokazo. Любой sohani olinglar, o'sha sohada zo'r bo'linglar, pulinglarni topib ketasizlar. Biznesda bo'lasizlar, risk ko'proq bo'ladi. Vaqt ko'proq ishlatishingiz kerak. Kamida 3, 4, 5, 6 yil, 10 yil xatolar qilasizlar, bankrot bo'lasizlar, lekin oxiri ko'tarilasizlar. Lekin uzoq yo'l bilan yurasizlar. Bu kimgadir ishlasanglar, stabilnis bo'ladi, sekin-sekin karyera qilasizlar, pulingizni topib ketasizlar. Stabilni pulingizni topib ketasizlar. Endi qaysi texnologiyalar rivojlanadi? Albatta sun'iy intellekt. Bizda sun'iy intellekt nomer 1 bo'ladi, nomer 1. Ikkinchi robototexnika. Robototexnika deganimda, masalan, pitsalarni yoki burgerlarni odam o'zi qilmaydi-da. Bu aniq uzoq bilan 15 yil. Pitsani qilish juda oson, burgerni qilish oson, robotlar qiladigan bo'ladi. Keyin avtopilotlar rivojlanadi. Avtopilotlar. Dron dostavkalar hozir bizda noqonuniy dron, lekin qonuniy bo'ladi bu. Dron dostavkalar bo'ladi. Zakaz qilsangiz, dron bilan olib keldi, olib sizga berib yubordi. Bo'ldi. Siz uchun bu уже 15 yildan keyin normal holat hisoblanadigan bo'ladi. Robotlarda mana uylarda hozir ham уже ay robotlar bor, uylarni tozalaydi. Sekin-sekin robotlar rivojlanib boradi. Mana shunaqa texnologiya. Keyin 100% men bu pokoleniya televizor ko'rmaydi. Televizor 100% o'ladi. Men sizlarga garantiya beraman. Televizor bu уже ketdi, ano eski pokoleniya mana ota-onalarim ketgandan keyin dodamlar уже ketdi rahmatli, ota-onam ketgandan keyin biz уже вообще kamayib ketadi televizor ko'rish. Shu uchun marketing hammasi internetda bo'ladi. Influencer marketing rivojlanadi. Bu nima degani influencer? Mana kimdadir 100 mingta obunachisi bor, 200 mingta, 300 mingta bor. Bular reklamni plashatka bo'ladi. Bular orqali reklama qiladigan bo'lishadi odamlar. Mana mana shunaqa onlayn onlayn bilim shu rivojlanadi. Shunaqa narsa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mani savolim, necha yoshda o'z biznesingizni boshlagansiz va necha yoshda foydaga kirgansiz biznesingizni? Necha yoshda biznesni boshlagansiz
va necha yoshda o'sha biznesdan foyda olishni boshladingiz? Endi qanaqa? Mana masalan, askiyada bozorchi bozorga chiqib sotganim bu endi biznes emas edi. Bu prosta anu harakat qilib yurgan narsalarim. U yosh bo'lganman. 8, 9, 10 yoshlarda qilganman. 8 emas, 10 dan 12 yoshgacha shakli. Avstraliyadagi biznesim 2004-chi bo'lsa, значит 21-22 yosh edim. Foydaga kirganman. Endi qanaqa? Foydaga kirganman, kim bankrot bo'lganman. 2010-chi yildan boshlab pul topish boshladim. Mana shunaqa. Assalomu alaykum. Mening savolim shu, bir paytlar Pavel Durov bilan yaqin bo'lganman dedingiz va kelishmovchilik bo'ldi dedingiz. Shu kelishmovchilikda sababini ayta olasizmi? Va keyin agarda shu kelishmovchilik bo'lmaganda Telegramda ikkalangiz birga yaratgan bo'larmidingiz? Yo'q. Kelishmovchilik bu narsani ko'p aytganman internetda, shu uchun qaytargim kelmadi. Kelishmovchilik dolada bo'ldi. Men kelishgan 20%imni menga 20% berish kerak bo'lgan. Men ko'proq so'radim keyin. Uje kelishilgandan keyin, hammasi xalq bo'lgandan keyin men aytdimki, "Yo, men ko'proq xohlayapman" dedim. Endi aytdim-ku sizga 5 ta barmog'imni og'zimga qo'yadigan bola edim. Ko'p xohlayardim. Shu kelishuvni buzganim uchun menga yo'q deyishgan. "Ya, uzr" deyishgan. "Sen g'alati bo'lasan" deyishgan. Shu uchun bo'lmay ketdi. Agar bo'lganida bir 700 million dollarlik shu paytda bola bo'lardim, topardim pul. Endi tasavvur qiling, 23-24 yoshli bolaga bunaqa pul balkim tomam ketib qolardi, bilmayman. Balkim to'g'ri bo'lgandir. Chunki Pavel Durovni men ko'rdim, bir paytda uni ham tomam ketib qoldi shunaqa pullardan. Ofisidan pullar sochdi Peterda. Pullar sochdi. Balki men ham shunaqa qilgan bo'lardim, shu uchun Xudo saqlab qoldi meni, men bilmayman. Assalomu alaykum. Aytib o'tdingiz-ku, sotganman 10 millionga o'zim biznesimni deb. Agar o'shani sotmaganingizda, hozir qancha pulga baholagan bo'lardi? U biznesimni, yo'q, hozir baholashim qiyin bo'lardi, chunki undan keyin blockchain industriyasi pastga tushib ketdi. Ekonomikada shunaqa narsalar bor. Tepaga ko'tariladi, bir xil narsalar pastga tushadi. Men sotganimdan keyin blockchain industriyasi pastga tushib ketdi. Shuning uchun men yaxshi sotganman. Assalomu alaykum. Andretay klientim bo'lgandingiz-ku? O'sha qanaqa klientingiz bo'lgan? Minnek degan proyektimiz bor. Andretay bizani proyektimizni shu proyektimizni ishlatadi. Minnek degan katta proyekt bor. Xullas, proyekt nimadan iborat? Qiziq dunyoda qiziq odamlar bor. Andrew Tate'ga o'xshagan, keyin mashhur odamlar bor. Gaplashaman desiz, shunaqa imkoniyat bor. Biz shunaqa platforma tuzganmiz. Mana klientimni iltimos qilgan, biz tuzib berdik. Bir xil odamlarni 1 minutda 5000 dollar turadi. 10 minutda 50000 dollar to'laysiz. Da. Lekin odamlar bor, to'layman deydi. Muammo yo'q. 20 million dollar bir yilda qilsangiz nima u sizga 50 ming dollar bera olasiz, 100 ming dollar bera olasiz. Biz shunday platforma qilganmizki, Andrew Tate ishlatadi, Patrick ishlatadi, mashhur odamlar ishlatadi. Siz kirasizda u yerda aytasiz, "Men shu odamdan gaplashmoqchiman. 1 minutini ko'rsatamiz, necha pulligini." Bir xilla tam 500 dollar turadi 1 minuti, bir xilla 5000 dollar turadi. Tanlaysiz. "Men 30 minut gaplashmoqchiman." И shu platforma orqali to'laysiz, biz uni beramiz. Realni odam chiqadi-da, siz bilan gaplashadi. Endi tasavvur qiling. Siz qanaqadir o'zingizga muvaffaqiyatga erishgan yigitsiz, 1 million dollar bir oyda qilyapsiz yoki 1 yilda qilyapsiz, sizga qanaqadir bilim yetmayapti. A chet elda sizga o'xshagan bola bor, uje bu bilimi bor, siz qo'ygan qadamlardan o'tib bo'lgan. 1 milliard dollarlik biznes tuzdi. Siz o'shamdan gaplashmoqchisiz. Biz platforma orqali gaplasha olasiz. Pulini to'laysiz, biz uni beramiz. Mana shu Andrew Tate bizning platformamizni ishlatadi. Bitta savolim bor edi. Assalomu alaykum. Meni ismim Gulruh. IT dizayndan dars beraman.
Hozir mana yoshlarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilganda, men masalan 12 yil bo'ldi maktab bitirganimda, bizni vaqtimizda hatto to'garaklar ham bo'lmasdi. O'sha o'qituvchining vaqti bo'lsa o'tardi, bo'lmasa yo'q. Lekin hozir mana o'quvchilarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilgan, ota-onalari shunaqa xususiy maktablarga beryapti. O'quvchilarimizda ham salohiyati yetadi, juda ham aqlli, bilimli bolalar bor, lekin o'sha o'zini imkoniyatini foydalana olmaydi. Qanaqadir ularda dangasalik bo'ladimi yoki bir maqsadni aniq emasligimi, har qanaqasiga ham qiziqtirishga harakat qilamiz, ba'zi hollarda o'sha bola qiziqmaydi. Yo, qiziqib tursa ham o'sha o'zini dangasaligini yenga olmaydi. Shu haqda ham ozgina o'quvchilarga aniq bersak. Juda oson bu narsaga javob berish. Rahmat savolingiz uchun. Kim yaxshi yashamoqchi? Bo'ldi. Yaxshi yashash uchun sizda qanaqadir bilim bo'lish kerak. O'zbekiston u hozir aytamiz-ku, yangi O'zbekiston. Yangi O'zbekiston kapitalizm sistemasi bilan yashaydi. Kapitalizm. Kapitalizmda har doim siz konkurentni bo'lishingiz kerak bozorga chiqqaningizda. Bilim bilan ham, biznesda ham va hokazo. Agar bilimimiz bo'lmasa, men sizga 100% beraman. 100%, даже 99 emas. Bilimimiz bo'lmasa, siz yaxshi yashay olmaysiz. Bu hozir kulib turishingiz mumkin, bu gapiryapti, mana odam ishga joylashib qo'yadi deb aytishingiz mumkin va hokazo. Lekin siz men sizga aniq aytaman, yaxshi yashay olmaysiz. Nimaga? Chunki bozorda siz yaxshi o'qiyapsiz, siz yaxshi o'qimayapsiz. Yaxshi o'qiyotgan odam bozorda narxi qimmatroq bo'ladi, bu odamga talab ko'p bo'ladi. Bu odamga talab bo'lmaydi. Bo'ldi. Biznes. Kimdir harakat qilyaptimi, u odamda bilimi bormi? Bu odamga ish bo'ladi, bu odamga ish bo'lmaydi. Endi ish bo'lmaydi deganimda 100% ishsiz qolib ketmaysiz. To'g'ri, Yandex taksida ishlaysiz. Mayda taksida ishlaysiz. Bu joyda qanaqadir ishlarni qilasiz. Lekin rivojlanishingiz qiyin bo'ladi. Chunki raqobat bo'ladi. Sizlarning ichingizlarni o'zingizda ham raqobat bo'ladi. Shuning uchun yaxshi yashayman desangiz, hayotingizni o'zgartiraman desangiz, kelajakda qanaqadir odam bo'laman desangiz, bilimga tikinglar. Bilim sizlarni boqadi. Bilimsiz sizlar uzoqqa keta olmaysizlar. Yana bir savolim bor edi. Bu menimcha hammaga qiziq bo'lsa kerak. Siz biznesmensiz, to'g'rimi? Nima? Biznesmensiz, to'g'rimi? Sizning kunlik xarajatingiz qancha? Endi kunlik xarajatimni ayta olmayman. Kichkina emas, katta. Endi hamma oyliklarni ham hammasini hisoblasam katta. Men O'zbekistonning o'ziga har oy oylikka 200 mingga yaqin yuboraman dollar. 200 ming dollarga yaqin. Shu biznesingizda qanaqadir xato qilganmisiz? O'sha xatolaringizni bizga aytsangiz, biz ham o'sha xatolarni qilmasak. Aytdim-ku, xatolar, sabr bo'lish kerak. Bilimga tikishingiz kerak. Sizlarda vaqtingiz ko'p, sizlarda nima ko'p? Rahmat. Vaqt ko'p. Vaqtni sizlar qatga ishlata olasizlar. Vaqtni borib bolalar choyxonaga ishlata oladi. Borib diskotekaga ishlatish mumkin. Borib yana qatgadir ishlatish mumkin. Yoki borib bilimga ishlatish mumkin. Sportga ishlatish mumkin va hokazo. 3 yil shu vaqtni to'g'ri yo'lga ishlatsangiz, rezultat yaxshi bo'ladi. Bilimga bo'lsa, bilimli bo'lasizlar. Sportga bo'lsa, sportsmen bo'lasizlar. Agar yoshlar bo'tdagi kalbga ishlatsa, o'sha bo'lasizlar, bo'ldi. Savol uchun kattakon rahmat. Vau! Mubarakka. Mana bitta savol bersam. Mubarak Ilhamovich, muvaffaqiyat formulasi qanday? O'z sohamda ko'p o'tirganim. 23 yildan beri o'z sohamda o'tiraman, aka. Bor xatolarni qilib bo'ldim. Agar birinchi xatodan keyin yo'q bo'tdi, menda o'xshamaydi deb chiqib ketganimda, aka, men bu yerda o'tirmagan bo'lardim, men sizga qiziq bo'lmagan bo'lardim.
sohamda juda ko'p o'tirganim uchun o'z sohamda mutaxassis deb hisoblanaman. Shu uchun endi mutaxassis har doim pul topadi. Shu uchun pul topdim. Rahmat. Bobur aka, rahmat sizga. Bu vaqtingizni sarflab sizga hayotda yetti tajriba, biznes tajribangiz bilan bo'lishganingiz uchun kelasi ishlarga omad tilayman sizga. Kichkinagina bir sovg'amiz bor edi. Bobur aka. Azgina reklama qilib ketaman. Men o'zbek tilida Instagram yurgizaman. Instagram yurgizayotganim men pul topish uchun emas. Gapni ochiqni aytaman, men pulni boshqa joydan topaman. Reklama qilmayman. O'zbek tilida hayotimni ko'rsataman, ya bilimni beraman. Nima uchun? Men o'zim yoshligimda qidirgan edim shunaqa odamlarni, xohlardim-da, o'zbek bo'lsa menga bilimni bersa deb qidirardim. Yo'q edi. Amerikanchilarga qarardim. U amerikancha boshqacha hayot ko'rgan. Ular mahallada o'smagan, ularda elektrichlikda o'chmagan, ularning hayoti boshqacha bo'lgan. Da menga o'zimga o'xshagan bolalar kerak bo'lgan. Menda bo'lmagani uchun men hozir o'zbek tilida sizlarga kontent beryapman. Iltimos, agar obunachi bo'lmagan bo'lsangiz, obunachi bo'linglar. Men sizlarga hech qachon ishtima sotmayman. Men sizlardan hech qachon pul so'ramayman. Lekin sizlarga informatsiya beraman. Men bu narsani nima qanaqa sistema deb qarayman. Shogird. Aytishadi-ku, shogirdlar tuzish kerak deb, shogirdlarni o'rgatish kerak. Men sizlarning yonimda bo'la olmaysizlar. Men sizlarni shogird qilib ola olmayman, lekin shu orqali, kontent orqali sizlarga informatsiya berib turaman. O'zimni tajribamni berib turaman. Rahmat. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar.